Fan akademiyasining biologiya bo'limiga xush kelibsiz. Menimcha siz juda yaxshi bilasiz, biologiya fani bu hayotni o'rganuvchi fan, hayotni tadqiq qiluvchi, o'zi umuman hayot haqidagi fan. Menimcha hayotni o'rganuvchi fandan-da boshqa qiziqarli fan bo'lmasa kerak. Aynan mana shu hayot deganda men faqatgina o'zimizni, ya'ni insonlarni emas, balki shu bilan birgalikda barcha hayvonlarni, barcha o'simliklarni, hattoki mana shunday kichik bakteriyalarni ham nazarda tutyapman. Ko'rinib turibdiki, mana shu biologiya kursida siz bilan qiziqarli ma'lumotlarni o'zlashtiramiz. Mana shu jarayonda biz turli tuman juda qiziq bo'lgan savollarga duch kelamiz va siz bilan birgalikda mana shu savollarga javob topamiz. Keling endi mana shunday savollardan birini sizga misol qilib keltiraman va mana shu savol quyidagicha. Jonsiz molekula va atomlar, masalan mana shunday DNK molekulasi qanday qilib juda murakkab tuzilishli mana shunday yirik tirik organizmlar bilan bog'liq? Ular o'rtasida umumiy nima bor? O'zi tirik organizmlarni tirik qilib turgan narsa nima? Aynan mana shunday narsalardan eng asosiy omillardan biri bu energiya. Aynan mana shu energiya tirik organizmlar uchun juda muhim, chunki ular bir turdagi energiyadan boshqasini qabul qiladi va mana shu qabul qilingan energiyani tirik organizmlar o'sishga, rivojlanishga, albatta o'sish ham rivojlanishning bir ko'rinishi va ko'payishga sarflaydi. Demak, ko'rib turibmizki, bularning o'zi ham tirik organizmlardagi juda bir-biridan qiziq bo'lgan jarayonlar ekan. Aynan mana shu jarayonlarni o'rganish davomida ham biz yana turli tuman savollarni ko'rishimiz mumkin. Masalan, qanday qilib biz nonni yesak, undan energiya olib, mana shu energiyani yugurishga, yurishga yoki boshqa ishlarni qilishga sarflaymiz. O'zi qanday qilib nonda energiya to'planadi? Yoki qanday qilib biz atrofimizdagi hayvonlar va o'simliklarga o'xshaymiz? Masalan, atrofimizda vizillab uchib yurgan mana bu ari bilan yoki derazamiz tashqarisidagi mana bu daraxt bilan bizni nima umumiy jihatlarimiz bor? Hattoki mana bu mikroskopik darajadagina ko'rinadigan mana shu bakteriyani oladigan bo'lsak, u biz bilan o'xshash bo'lishi mumkin. Mana shu bakteriyalar haqida gapirar ekanmiz, bir narsani ta'kidlab o'tay. Ayrim bakteriyalar borki, ular bizni tanamizda juda muhim vazifalarni bajaradi. Agar ular bo'lmasa, biz umuman yashay olmaymiz. Ular bizni biz qilib turibdi. Demak, ko'rib turibmizki, juda xilma-xil jarayonlarni biz aynan biologiya bo'limida siz bilan ko'rib chiqar ekanmiz. Endi bir savol bor. Qanday qilib hayot paydo bo'lgan? Qanday qilib biologik jarayonlar amalga oshadi? O'zi umuman qanday jarayonlar bizni tanamizda kechadi? Aynan mana shu biologiya bo'limida siz bilan mana shularni o'rganar ekanmiz. Bir nechta savollar yoki bir nechta bo'limlar asosida mana shu ma'lumotlarni birgalikda o'zlashtiramiz. Masalan, mana shunday bo'limlardan eng birinchisi bu energiya. Energiyaning ahamiyati, energiyaning bizni hayotimizdagi roli haqida siz bilan batafsil mana shu bo'limda tanishib chiqamiz. Bundan keyin esa juda muhim bo'lgan molekulalar, aynan bizni hayotimizni tashkil etuvchi molekulalar. Masalan, mana bunday DNK molekulasi haqida siz bilan gaplashamiz. Aynan DNKning ko'payishdagi va irsiy axborotni o'tkazishdagi ahamiyati haqida siz bilan batafsil tanishib chiqamiz. Bundan keyin esa, ya'ni mana shu bo'limlardan keyin aynan tiriklikning eng kichik darajasi bo'lgan hujayralar bilan yaqindan tanishib chiqamiz. Aynan hujayralar tirik organizmlarning eng kichik qismini tashkil etadi. Lekin biz mana shu hujayralarni atomlar bilan solishtirsak, ular, ya'ni mana shu hujayralar juda yirik va juda murakkab tuzilishga ega bo'lar ekan. Masalan, mana shu hujayralar misolida mana bu rasmga e'tibor bering. Aynan mana bu orqa tomonda mana bu ko'k rang bilan berilgan mana bu tasvirda biz immun hujayralarini ko'rib turibmiz. Ko'rib turibmizki, ular juda ham ajoyib va juda xilma-xil tuzilishga ega va ular ancha yirik. Ularning oldida esa mana bu sariq tasvirlarni, sariq narsalarni ko'rib turibmiz. Bular esa OIV viruslari. O'z navbatida mana shu joyda yana bir narsani ta'kidlab o'tay. Mana shu viruslar ham biologiyada o'ziga xos bir boshqacha olamni, boshqacha dunyoni tashkil etadi. Mana shu viruslar tirik tabiat bilan o'lik tabiatning chegarasidagi bir ajoyib mavjudotlar. Aynan mana shu viruslar bizga o'xshab, ya'ni insoniyat yoki mana bu hayvonlar va o'simliklarga o'xshab ko'payadi, tarqaladi. Lekin ularda metabolizm yo'q. Ularning hayot kechirishi biznikidan tubdan farq qiladi. Ular mana bunday o'sish va rivojlanishga bizga o'xshab energiya sarflamaydi.
Demak, mana shundan ham ko'rib turibmizki, biologiya kursida siz bilan xilma-xil ma'lumotlarni o'zlashtirar ekanmiz. Albatta, ko'pchilikni yana bir qiziqtiradigan juda bir ajoyib savol bor. Qanday qilib Yerda hayot paydo bo'lgan? Hayot qanday qilib mana shu darajaga yetgan? Albatta, bu savollarga biz siz bilan evolyutsiya bo'limida javob izlaymiz. Aynan evolyutsiya bo'limida tabiiy tanlanish, hayotning paydo bo'lishi va rivojlanishi haqida juda ko'p ma'lumotlarni o'zlashtirishimiz mumkin. Ko'rib turibmizki, biologiya o'zida juda katta hajmdagi ma'lumotlarni saqlar ekan va biologiya o'z navbatida juda murakkab fanlar qatoriga kiradi. Aynan biologiyaning qiziqligi shundaki, biz qanchalar chuqur o'rganadigan bo'lsak, bu fanni, masalan, biologiyani biz molekulyar darajada o'rganadigan bo'lsak, aynan mana shu sohada, mana shu biologiya sohasida qanday qilib muhandislik ishlarini amalga oshirishni ham ko'rishimiz mumkin. Ya'ni biz atrof muhitimizga qanday qilib ta'sir o'tkazishni ham bilib olishimiz mumkin. Yana bir narsani ta'kidlab o'tishim kerak. Biologiya juda murakkab fanlar qatoriga kiradi va u juda ko'p fanlar bilan uzviy bog'liq. Masalan, biologiya fani birinchi navbatda kimyo fani bilan chambarchas bog'liq. Aynan kimyoviy qonuniyatlar biologiyada ham o'z aksini topadi. Bundan tashqari fizikaviy qonuniyatlar ham biologiya uchun juda muhim. Va albatta, matematika fanisiz biz biologiyani umuman tasavvur qila olmaymiz. Ko'rib turibmizki, mana shu biologiya fani juda murakkab fanlardan biri va shu bilan birga u juda ham qiziqarli. Albatta, kimyo, fizika, matematika fanlari ham o'ziga xos tarzda qiziq, lekin mana shu biologiya fani aynan bizni hayotimiz haqidagi fan. U bizni atrof muhitimiz haqida bizga ma'lumot beradi. Va mana shu biologiya fanida biz hayotimiz asoslari haqida ko'p ma'lumotlarga ega bo'lishimiz mumkin.